Assalomu alaykum, yana bir bor xonaman TV a'zolari. Mana dekorativ ishga turganmiz. Bitta devon surtib bo'ldik, hozir ko'rsatamiz. Mana dekorativni boshladik. Mana shu devor tepa qismi ham bo'ldi, hozir mana bu devor ham tugan. Endi terrasani narigi tomon surtamiz. Hozir yaqindan ko'rsam. Qotib bo'ldi, uje 1 soat la bo'ldi chamasi surtilgani. Surtilish jarayonlarini imkon qadar olishga harakat qilamiz. Vaqt bo'lmagan sababli olmayapmiz do'stlar, ish jarayonida qiyinroq siyomka qilish, shuning uchun imkon darajasida vaqt topib siyomka qilamiz. Kaparol kim qanday rang xohlasa ranglatiladi. Menimcha hozir bu g'ishli ajratib turish uchun ranglatib kelingan mana. Mana g'ishlar ustiga ham ishlov beriladi. Bu tomon ham bu abitdan keyin. Ya'ni hozir 1 soatlar chamasi boshlaymiz. Yurin tofga surtilyapti mana dostlar.